O'rtoqlar, 28-oktyabr, o'rtoqlar. Yana 10 to'rtlik 4 metrli stropelamiz 45 dona sotildi Sho'rja qishlog'iga, o'rtoqlar. 87 ming so'mdan qilib berganmiz donasini. Ideal stropellar, o'rtoqlar. Keyin 45 dona 10lik taxtalarimizdan 55 ming so'mdan qilib berganmiz donasini, o'rtoqlar. Keyin mana bu 10ga 15lik чисто mana 10ga 15lik balonlarimiz 4 4,5 metrlardan ortib berganmiz, o'rtoqlar. Mana razmerlarini ko'rishinglar mumkin. Чисто 15lik balonlarimiz, bunaqasi чисто 10lik, 10likdan mana 8lik balonlarimiz 15 dona sotilgan, o'rtoqlar. 4,5 4 metrliklar 130 ming so'mdan qilib berilgan donasi, 4,5 metrliklar 160 ming so'mdan, o'rtoqlar. Mana ideal 6 metrlik шифер reykalarimizdan ham qilib berganmiz, o'rtoqlar. Sho'rja qishlog'iga ketyapti. Ideal kelaverasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz. Mana shu akaga ketyapti. Aka, sifatlar qanday, aka? Bir og'iz aytib yuboring. Yaxshi, yaxshi. Narxlar qanday? Arzon ekan narxlar. Sifatlar? Zo'r, rahmat. Mayli aka, sizga ham rahmat kelganingizga. Bo'pti aka, sog' bo'ling, sizga ham. Kelib turing. O'rtoqlar, mana ko'rishinglar manga ideal stropila, balorlar. Kelaverasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz. Mana bugun hamma taxt stropilardan, yangilar, ideallaridan keldi, o'rtoqlar. Kelaverasizlar. Videoga like bosingizlar, o'rtoqlar, obuna bo'lingizlar. Videolar ko'p-ko'p bo'lyapti, o'rtoqlar, obuna bo'lmayapsizlar, obuna bo'lib qo'yingizlar. Endi YouTube'ga aka obunalar bor, Instagram kanal, Instagramga ham qo'yaman. Instagramga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, o'rtoqlar. Ideal manzil reykalarimizdan 8,5 mingdan chiqyapti, o'rtoqlar. Обычный 5,5 reykalarimiz. Kelaverasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz. Mana furamiz yuklarni hozir tushirib bo'lindi. Endi mana ketamiz. Stropelar ideal hammasidan tushdi.